Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Qoyilmaqom reja yoxud erkak makri. Eshik qo'ng'irog'i jiringladi va yuragim shuv etdi. Kim bo'lishi mumkin? Negadir meni hayajon bosdi. Oyoqlarimga yengil titroq kirdi. Eshikni ochdim. Tashqarida xushbichim, sochlari jingalak, ko'zlari katta-katta juvon daftar ko'tarib turardi. Oilaviy poliklinika, dedi u avval menga, so'ng daftariga tikilib. Salom, yaxshimisiz? Men hamshiraman. Xotinim uyda emas, javob berdim men. Nima? Anqaydi juvon. Xotiningiz bilan nima ishim bor? Tavba, yoki xotinim uyda emasligini aytsam, ichkariga kiradi deb o'ylayapsizmi? Yo'g'i, haligi oilaviy poliklinika deganingizga ma'lumotlar xotinimda bo'ladi-da. Men ham sizga ko'zim uchib turgani yo'q. Juvon kutilmaganda seskanib ketib, oyoqlariga qaradi-da, baqirib yubordi. Voy, voy, sichqon! Shunday deb bosog'iga o'zini urdi. Rangi uchib, dahlizdan ham ichkariga kirib ketdi. Men orqaga munkib, yiqilib tushishimga bir baxya qoldi. To'g'risini aytsam, o'zim ham sichqondan qo'rqaman. Ammo ayol kishining oldida buni bildirmasligim kerak. O'zimni o'nglab oldim va qiya eshikdan tashqariga qaragan bo'ldim. Qanaqa sichqon? Gapirishingiz katta-yu, sichqondan shunchalik qo'rqasizmi, yaxshi qiz? Sichqon pichqon yo'q bu yerda. U tashqariga chiqishga botinmay, bo'ynini cho'zib, sekin mo'raladi. Hozirgina oyog'imning ustidan o'rmalab o'tdi. Siz yaxshisi suv bering. Yuzimga seping, qo'rqib ketdim. Men juvon aytgandek qildim. Rahmat, yaxshi odam ekansiz, dedi u. Mening ismim Dilbar. Qofiyani qarang, kulib yubordim men. Xotinimning ismi esa Dilobar. Ammo aytib qo'yay, u sizdan ancha chiroyli. Yo'g'i, bilmapmiz, labini burdi Dilbar. Xayriyat, xotiningiz uyda emas ekan. Agar bo'lganda, meni kalamush yesa ham kiritmas ekansiz. Kesatiqlar bobida ustasiz-ku, dedim men. Ammo xotini yo'q uyga kirish bobida siz ham zo'r ekansiz. Endi chiqib ketarsiz, xonim. Agar rostdan ish bilan kelgan bo'lsangiz, oshxonada turib ham gaplashish mumkin. Siz ko'rgan sichqon inidan chiqmay choy ichib o'tiribdi. Dilbar yana labini burdi. Daftarini qo'ltiqlar ekan, menga norozi qiyofada qarab qo'ydi. Biroq ostonadan chiqar chiqmas yana dodlab yubordi da bu gal eshikni ichkaridan mahkam yopib oldi. Sichqon, sichqon, rost aytyapman, hali ham ketmabdi. Men diqqat bo'lib eshikni ochmoqchi edim, Dilbar yalingan namo qo'limga yopishdi. Iltimos ochmang. Qiziqmisiz? Hozir xotinim kelishi kerak. Sizni uyda ko'rsa nima deb o'ylaydi? Iltimos. U qo'limni qo'yib yubormadi. Yana 10 daqiqa. Yo'q, 5 daqiqa. Men Dilbarga razm soldim. Yengiltak ayolga o'xshamaydi, ammo begona erkakning uyiga kirib olish darajasida sichqondan shunchalik qo'rqish mumkinmi-kin? Menga yana suv bering, dedi u. Aytganidek qildim. Keyin kesatdim. Endi sichqonni bahona qilib bir umr shu uyda qolasiz shekilli. Voy, qanaqa odamsiz, hozir ketaman. Men emas, siz qanaqa odamsiz? Hozir xotinim keladi dedim sizga. Balki zinadan chiqayotgandir allaqachon. Bo'pti, ketaman, achchiq qildi u. Mana bu daftarimni to'ldirib olay. Uyingizda o'tiradigan joy bormi o'zi? Obbo, bu ofatijon daftarini to'ldirmasa ketmaydiganga o'xshaydi. Men uni stol-stullar qo'yilgan ichkari uyga taklif qildim. Dilbar poyaf zalini ham yechmay kirib, daftariga nimalarnidir yoza boshladi. Mayli, shunisi ma'qul, ketishi oson bo'ladi. Uni kuzata boshladim. Qiziq, xuddi xotinim kelishini bilib, atayin imillab yozayotganday tuyuldi menga. Ha, rostdan ham shunday. Bo'ldingizmi? Deb so'radim toqatsizlanib. Voy, hozir namuncha, bolalaringizni guvohnomalarini bersangiz. Men topib bera olmayman keyingi safar. Nachora. Ammo xotiningizga ayting, poliklinikaga albatta borsinlar, emlash ishlari munosabati bilan. Xo'p, xo'p. Kennoydan juda qo'rqar ekansiz-a? Dilbar shunday dedi-da, daftarini yopib o'rnidan turdi.
Men onu kuzatish uchun, aniqrog'i haydash uchun ortadan ergashdim. Ammo kutilmaganda Dilbar yolg'ondan qildimi yoki rostdan bo'ldimi, xona eshigiga yetmay munkib ketdi. Men ushlang, boshim aylandi. Shunday dedi-yu o'zini orqaga tashladi. Agar uni ushlab qolmaganimda chalqanchasiga yiqilib boshidan lat yerdi. Xuddi shu paytda eshik qo'ng'irog'i jiringladi. Yuragim takapuka bo'ldi. Shoshganimdan Dilbarni divanga yotqizib, chiqish eshigi tomon yugurdim. Teshikchadan qaradim. Xotinim, tezroq oching, dedi u. Keyin esa men ochgunimcha bo'lmay o'zi ochdi. Ochiq ekan-ku, men jiringlatib yotibman. Assalomu alaykum dadasi, ishga yaxshi borib keldingizmi? Mening tilim kalimaga kelmasdi. Xotinimga nima deb gap ochishni bilmasdim. Aslida aybim yo'q. Hammasini ro'y-rost aytishim kerak. Biroq gap xotinimning ishonishida. Salom xotinjon, o'zing yaxshi keldingmi? Bolalar qani? Ularingiz yana bir kun qolamiz deyishdi. Buvisini sog'inishibdi. Bilasanmi, senga siz bularni ushlang. Xotinim shunday deb qo'lidagi paketlarni menga tutqazdi. Mahalla boshidagi do'konda arzon tuxum sotishyapti ekan. Men borib kelay. Shoshma, hozir katta bo'lmasa ham har holda arzon, tez borib kelay. Yo'q, shoshma. Senga bir gapni aytishim kerak. Nima deysiz shu paytda? Yarim soatda qaytaman, keyin aytaverasiz. Birdan kallam ishlab ketdi. Xotinimning do'konga ketgani yaxshi emasmi? Qaytib kelgunicha ana bu juvonni o'ziga keltirib uydan chiqarib yuboraman. Aks holda xotinimning ko'ngliga ishonchsizlik oralasa, bir umr ortimdan poylab yuradigan bo'ladi. Bora qol, dedim shoshapisha. Ammo aksiga olib xotinim eshikdan chiqar chiqmas ichkari xonadan "Hoy, qayerdasiz?" degan tovush eshitildi. Men o'zimni xotirjam tutishga harakat qildim. Xotinim esa taqqa to'xtab ortiga o'girildi. "Kimdir gapirdimi?" so'radi u. "Ayol kishining ovozimi?" Men kulimsirab javob berdim. "Tashqaridan eshitildi, xotin. Qo'shnining uyidan bo'lsa kerak. Yoki ko'chadan, sen tezroq borib kela qol." "Yo'q, ichkaridan eshitildi." Shunday deb, nazarimda xotinim ham kulgandek bo'ldi. "Ichkarida kim bor, dadasi?" "Bu nima deganing?" dedim astoydil xafa bo'lib va ovozimni ko'tarib. Ovozimni ko'targanimning boisi, mabodo ichkaridan Dilbar yana chaqirib qolsa eshitilmasin degan maqsadda edi. "Bormaydigan bo'ldingmi? Unda eshit. Chetroq turing." Do'konga taraddudlanib turgan xotinim meni surib ichkari xonaga yo'l oldi. Hammasi tamom, o'yladim men. Qanaqa qovoq kalla hamshira bo'ldi bu? Ozgina gapirmay tursa olam guliston edi. "Menga qara, senga hozir tushuntiraman." Shunday deb xotinimning orqasidan ichkari kirdim-u jim bo'ldim. Hamshira qizdan dom darak yo'q. Xonada faqat xotinim ikkimiz edik. Dilbar qayerga ketgan bo'lishi mumkin? Mayli, qayerda bo'lsa ham, xotinim ketganidan so'ng topilsa bas. Har holda xonada bug'lanib ketmagandi. "Xo'sh, kim bor ekan?" dedim xotinimga. "Gapir." Xotinim atrofga alangladi. "Menga bir gap bo'ldi shekilli, ammo ayol kishining ovozini aniq eshitdim-ku." "Agar sen aniq eshitgan bo'lsang, uyimizda arvoh bor," dedim men hazilga olib. Xotinim kulib yubordi. "Hazilingiz bor bo'lsin. Bo'pti, men ketdim. Siz onamga bir telefon qilib qo'ysangiz bo'larmidi? Kecha nolib gapirayotgandilar." "Albatta, mana hozir." Shunday deb cho'ntagimdan qo'l telefonimni olib, qaynonamning raqamini izlay boshladim. Ikki xushim xotinimda. Tezroq do'konga chiqib ketsa-yu, men hamshira qizni topib uydan haydab yuborsam. "Yuring, birga borib kelamiz," dedi xotinim. "Qo'ysang-chi," uxtortdim men. "Hozirgina ishdan keldim, charchaganman." "Men charchamaymanmi?" "Sen ham borma." Men shubhaga o'rin qoldirmaslik uchungina shunday dedim. Qolaversa, xotinimning fe'lini yaxshi bilaman. Borma degan joyga aksincha borgisi keladi. "Televizor ko'rib o'tiramiz." "Yo'q, mayli. Bora qolay, yaqin-ku. O'zing bilasan." "Erinyapman, bormayman." Xuddi shu mahalda divanning orqasidan Dilbar qaddini rostladi va achchiqlanib dedi. "Obbo, qanaqa xotinsiz, borsangiz boring-da." Uning bu gapidan g'azabim qo'zib ketdi.
Ammo aynı paytda men hech nima qila olmasdim. Tilim ham lol edi. Xotinim dastlab cho'chib tushdi. So'ng o'zini bosib olib, avval Dilbarga, keyin esa menga qaradi. Xo'sh, men nima qilishim kerak? Yarov o'ynab aytaman, hozir nimayki demayin, xotinim baribir ishonmaydi. Hammasiga mana shu hamshira aybdor. Ozgina chidaganida Dilobar uydan chiqib ketgan bo'lardi. Yo'q, men o'zim kalta o'yladim. Xotinim uyga kirib kelganda yo'q, bor gapni aytib berishim kerak edi. Endi baribir ishonmaydi. Bu ayol oilaviy poliklinikadan kelibdi, dedim men nihoyat tilga kirib. Ismi Dilbar ekan, o'zi aytdi. Boya daftarga yozib bo'lgach, birdan hushidan ketib qoldi. Tabiiyki, xotinim qoshlarini chimirdi. G'azabnok chehrasida ko'plab savollar g'ujg'on o'ynadi. Men Dilbarga o'girilib dedim. Sizga xotinim keladi deganmidim? Tezroq chiqib keting deganmidim? Nega churq etmaysiz? O'zingiz tushuntiring endi. Dilbar divan ortidan aylanib o'tdi-da, xotinimga yuzma-yuz bo'ldi. Uning ko'rinishi xotirjam edi, ammo gapirgan gaplari meni dovdiratib qo'ydi. Biz eringiz bilan sevishamiz. Xonada shu qadar jimlik cho'kdiki, men hech birimiz nafas olmayapmizmikin deb o'ylab qoldim. Keyin jig'i bayron bo'lgancha Dilbarga mushtimni dulaytirdim. Siz nimalar deyapsiz? Yolg'on gapirishga uyalmaysizmi? Qanaqa sevishish? Men faqat xotinimni sevaman. Bildingizmi? Uyatsiz ekansiz-ku. Maqsadingiz birovlarning oilasini buzish ekan. Dilbar pinagini ham buzmay menga dedi. Siz menga ko'zingizni qismay gapiring, xo'pmi? Qachongacha yashirib yuramiz? Nima? Nimani yashirib yuramiz? Xotin, sen buning gaplariga ishonma. Jinnixonadan kelgan bo'lsa kerak. Dadasi, o'zingizni bosing, dedi Dilobar. Siz menga aytingchi, agar bu ayol yolg'on gapirayotgan bo'lsa, divanimizning orqasida nima qilayotgan edi? Uf, hozir senga hammasini bir boshdan aytib beraman. Yarim soat oldin eshik jiringladi, ochdim. Qarasam shu ayol turibdi. Oilaviy poliklinikadan keldim, dedi. Qo'lida daftarini ko'rib, qanaqa poliklinika, qanaqa daftar, xoxolab kuldi Dilbar. Nimalar deyapsiz? Men so'zimni isbotlash uchun stol ustiga qaradim. Biroq u yerda daftar yo'q, g'oyib bo'lgan edi. Qayerga yashirdingiz, ayting, dedim men hamshiraga hezlanib. Voy nimani? Dilbar shunday deb xotinimning orqasiga yashirindi. Daftarni. Shunday deb xotinimga o'girildim. Menga qara Dilobar, senga bir boshdan gapirib beraman. Ishonmasang, o'zing bilasan. Xullas, xotinimga hammasini aytib berdim. Aybim yo'qligi, xiyonat qilmaganim, soddaligim tufayli shunday noqulay ahvolga tushganimni tushuntirdim. Bu ayolni tanimasligimni aytib, tavallo qildim. Dilbar gapimni bo'lmadi, ammo istehzoli kulib turdi. Xotinimning qoshidagi tugun esa sira yechilmadi. Biroq negadir unchalik achchiqlanmadi. Aksincha, ba'zi gaplarimdan kulib qo'ydi. Men undan hayron bo'ldim, chunki xotinim mening aldamayotganimni tushundi deb o'yladim. Dadasi, siz ko'chaga chiqib bir aylanib keling, yana hayratga soldi meni xotinim. Biz bu kishi bilan o'zimiz gaplashib olamiz. O'zlaring gaplashib olasizlar, sen nima deyayotganingni tushunyapsanmi? Axir bu seni aldaydi, qulog'inga lag'mon osadi. Tuppa-tuzik eringni xiyonatkorga chiqaradi. Mening aybim yo'q. Ichkariga kiritmoqchi ham emasdim buni. Yana Dilbar o'rtaga suqildi. Sizning aybingiz bo'lmasa, unda men uyingizga oydan tushibman-da, a? Xotiningiz kelishidan avval 100 martalab sevaman degan kim? Kelinoyim keladigan bo'lsa, keta qolay dedim. Yo'q, bugun uchalamiz gaplashib olishimiz shart dedingiz. Xotinidan qo'rqadigan erkak erkakmi dedingiz? Aytmadim deng. Endi esa qandaydir poliklinika deysiz, hamshira deysiz. O'zim ukoldan qo'rqaman-u, qanaqasiga hamshira bo'lay? Agar Dilobar o'rtaga tushmaganida men bu ayolni nogiron qilib qo'yardim. Bez bo'lib gapirishini qarang. Odam ham shunchalik surbetlik qilishi mumkinmi? Kiprik qoqmay aldaydi-ya. Xotinim meni bir amallab uydan chiqardi. Hammasini o'zi hal qilishini aytdi. Bu qallob ayol seni bir balo qilmasin, dedim. Xotinim yana kulimsiradi. Yaxshilab o'ylab ko'rilsa,
erkakning xiyonatiga ayollarning o'zlari sababchi bo'lishadi. O'zingiz mulohaza qilib ko'ring. Avvalo, yaxshi xotinning eri bu ko'chaga kirmaydi. Ikkinchidan, begona ayol ko'zini shunday suzadiki, erkak xotinini paqqos esdan chiqarib yuborishi mumkin. Unajin ko'zini suzmasa, bu qazanjirini uzmaydi degan maqol bejiz aytilmagan-ku axir. Ko'chada qancha vaqt qolib ketdim, aniq bilmayman. Bir ikkita oshnamga qo'ng'iroq qilib, ularning boshini qotirdim. Nihoyat, xotinim menga qo'ng'iroq qilib uyga chaqirdi. Keyin esa go'yo hech gap bo'lmagandek kutib oldi. Nima derkin deb gapirishini rosa kutdim. Haligi anavi ketdimi? So'radim gap ochish uchun. Kim? Ha, umi ketdi. A, sen u nima dedi? Nima degan bo'lsa ham sen ishonma. Uning o'zi uyga kirdi. Men tanimayman. Dilobar kulib yubordi. Hammasi joyida dadasi. Oradan 11 kun o'tdi. Xotinimning tavallud sanasi edi. Menga sovg'a kerakmas dedi Dilobar. Meni kechirsangiz bas. Dilobarga yelkalarimni qisib qaradim. O'shanda anavi ayolning uyimizga kelgani maxsus uyushtirilgan edi dadasi, dedi u. Sizni shunchaki sinab ko'rmoqchi edim. Dilbar mening tanishim. Ko'p bo'lgani yo'q tanishganimizga. Ko'ngli ochiq ayol. Gapdan gap chiqib, erning xiyonati haqida suhbatlashib qoldik. Bu fikr kimdan chiqqani esimda yo'q. Xullas, sizni sinab ko'rmoqchi bo'ldik. Meni kechiring. Xiyonat qilmasligingizga qat'iy amin bo'ldim. Meni shunchalik yaxshi ko'rishingizni bilmagan ekanman. Vijdonim qiynalib ketyapti dadasi. Siz o'shanda meni Dilbarga chiroyli deganmidingiz? Chiroylini chiroyli deyman-da. Ertasi kuni men u bilan restoranda uchrashdim. Reja yaxshi ish berdi dedim kulib. Endi bemalol uchrashaversak bo'ladi. Shubha gumonga o'rin yo'qda. Ishdan kech qolamanmi? Xizmat safariga ketamanmi? Endi yashil chiroq. Rollarimizni qotirib o'ynadik. 5 baho. Ayniqsa men bopladim. Bor mahoratimni ishga soldim. Xotinimni ishontira olibmanki, u mendan kechirim so'radi. Uylangan bo'lsam ham naqadar erkin qushman. Xo'sh, rejam ish berdimi? Hammasini puxta o'ylagan ekanmanmi? Vijdonsiz. Dilbar kulimsirab qadahini ko'tardi.